bu grammatikamiz ham fe'l so'z turkumiga qo'shilib so'zlar boshqalarning buyruq va iltimos ohangidagi gaplarini boshqa odamga yetkazishda foydalaniladi biz bilan yuqorida tagohada graaik bilan tanishib chiqqan edika tagohada bir kishini u biror bir axborot manbalaridan yoki biror bir kishidan eshitgan ma'lumotlarini gaplarini bu insondan eshitib yoki biror bir radio televiideniyadan eshitib ya'ni mana bu yerga chizaylik nima deylik hop a inson deylik a ham inson ham gazeta radio hammasi ketyapti bunda eshitgan gaplarimizni men nima qilar edim chingimga aytib berayotganda foydalanar edima bu yerda grammatikasi ishlar edi va bu yerda nima darak gaplar biz ma'lumotlarni o'zlashtirib do'stimizga yetkazar edik a kago oaago vataniga ketyapti deyishyapti deyishadi bo'ladi endi bular darak gaplar edi hammasi endi biz bir kishimni ani buyruq gaplarini aytdika ham inson ham axborot manbai buyruq va iltimos gaplarni endi o'zlashtirib do'stimizga yoki biror boshqa shaxsga yetkazayotganda foydalanamiz bu grammatikamiz fe'l so'z turkumi fe'limizning asosiga unli harf bilan tuganda shunchaki rago hada shaklida qo'shilsa undosh bilan tugagan holatlarda oldiga i qo'shib irago hada shaklida foydalanamiz misol uchun chingu chinguega do'stimga emeyilni jo'nat deb aytdim deb tarjima qilish ham mumkin yoki do'stimga emailni jo'nat deb buyurdim deb tarjima qilish ham mumkin chunki jo'nat deb bu yerda buyruq gap bo'lyapti buyruq gap bo'lganligi uchun biz u yerda tagohadani emasemagkdn uh, tago foydalanamiz bu yerda biroz boshqacha jarayon ketyapti endi men chinguimga bir gap aytdim bir gap aytdim va endi bu gapim qaysi gap edi emailni jo'nat degan buyruq gap edi shuni qil deb buyuryapman do'stimga endi qarang bu yerda biroz ajoyibroq holat bo'lyapti ya'na men boya do'stimga aytgan buyruq gapimni keyin boshqa bir do'stimga aytyapman chingo ikkiga o'zini gapini o'zi ko'chirma qilyapti o'zini buyruq ohangidagi gapini ko'chirma qilyapti yoki okay, iltimos deyish hm mumkin jo'natib ber deb iltimos qildim deyish ham mumkin holatga qarab nima bo'lganligiga qarab ragohada grammatikamiz nima ekan boshqa bir axborot manbalar yoki boshqa bir shaxslarning buyruq va iltimos gaplarini eshitib yoki qabul qilib endi bu yana bir boshqa insonga yetkazayotganda foydalanar ekan nega o'zidan o'zi ko'chiryaptiku deyishi ham mumkin lekin o'zidan o'zi ko'chirayotgan bo'lsa ham bir kun oldingi o'zini gaplarini o'zgani ko'chirib gapiryapti bu ham ko'chirma gap hisoblanadi bu o'zidan o'zi ko'chirish bo'ladi onniga i chegil ilgirago ilgarigo onam e, opam bu kitobni o'qi deb aytdi qanday aytdi buyruq gap bilan shu kitobni o'qigin deb buyruq qilyapti shuning uchun biz bu yerda İl... o dey olmaymiz chunki u darak gap aytmadi opamiz bizga biror bir ma'lumot bermadi bizga buyruq berdi shuning uchun rago hadidan foydalanish kerak hozirgacha e'tiboringlar 99% bo'lgan bo'lsa endi 100 ga ko'taramiz bu grammatikamizga buyruq grammatikamizga grammatikasi borda bizda ikkinchi darajada o'tganimiz nima edi biror Kishim bir kishimga nisbatan a aochuda shu ish harakatni qilib berish ma'nosini berarda shu ish harakatni qilib bering degandek endi a ochuda grammatikamizga hozirgi o'tgan ragohada grammatika qo'shadigan bo'lsak bizda ikki xil grammatika yuzaga kelar ekan biri a o tanlagohadi bu nima bo'lyapti achuda ochida plyus ragohada qo'shilsa a o tanlagohda gra kelib chiqar eka qani ao chuda qayerda qolib ketyapti deyishimiz mumkin va bu bir holat ikkinchi holatlarda esa ao shaklida keladi nima o'zi to'g'ri kelyapti endi ao chuda kelyapti va bugungi o'tgan rago kelyapti ikkalasi qo'shilsa to'g'ridan to'g'ri ikkalasi qo'shilishi ham mumkin ekan lekin ikkalasi qo'shilganda a o'zgarib ketishi ham mumkin ekan biz endi sizlar bilan shuni batafsil ko'rib chiqamiz maykl degan odam gapirayapti gapiryapti mulhyo iltimos suv bering degan gapni maykl aytyapti endi aytyapman maykl shiga mul bu gapni men kimga aytyapman maykl boshlig'im edi boshlig'im menga buyurudi man yana o'zimdan pastroqdagi lavozimdagi odamga aytyapman o'sha paytda Michael shi mulho tala an maykl boshlig'imiz iltimos suv ber deb aytdi suv deb suv ber deb buyurdi de, deb tarjima qilsak ham bo'ladi shu gapni endi man o'zimdan past lavozimdagi insonga aytyapman ya'ni. chunki u baribir aytganimni qilishga majburdek. endi ikkinchi holat bor Michael, yana boshlig'imiz buyruq beryapti vilsonsa Boş, maykl boshlig'imiz yana bir boshliqlardan biri katta lavozimli insonlardan biri tekshiruvchi kelib qoldi deylik vilson ismli zavodga yoki maktabga tekshiruvchi kelib qoldi manga qarab buyruq beryapti hoy sen hamsuv ber deb manga buyruq beryapti endi man yana ya nima qilyapman man hozir ko'p katta lavozimli insonlar turibdi oldida turib turishim kerak deb turib o'zimdan pastroqdagi insonga buyuryapman Michael shiga Michael boshlig'imiz Wilson Shea, Wilson Shiga, Shiga mulchom vilson shgassuv ber deb aytdi olib olib kelib ber deb men endi unga buyuraman ha. qarang ikki xil holat buyruqni bir kishi berayapti, buyruqni bir kishi qabul qilib olayapti-yu, lekin ikki xil grammatika qo'shilyapti bu nima degani endi batafsilroq ko'rib chiqamiz Michael buyruq berayapti menga nima qil deb biror bir ish harakat narsani menga nisbatan qilib ber deb buyuryapti va men uni yana chinguimga chingo äh, deb ketaveraylik do'stim bor edi o'sha joyda deylik osonroq tushuntirish chinguimga aytayapman maykl suv so'radi maykl o'ziga nisbatan suv so'radi o'sha paytda men endi maykl mana bu narsani iltimos qildi menga nisbatan o'sha paytda endi menga tanlogohada ishladi nega agar gap buyruq beruvchi shaxs buyruqdagi narsani o'ziga nisbatan buyuradigan bo'lsa biz u paytda anavi maykl o'ziga suv olib kelib berdi de, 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 dei deb turib tanlagohadan ishlatamiz endi mana bu maykl kimga Wilson'ga dydi suvni mana bu suvni nima qilyapti wilsonga olib kelib ber deyapti Michael o'zi uchun so'radimi suvni yo'q o'sha paytda biz endi muammo churagohadan ishlatamiz bir daqiqa telegramni o'chirib tashlasam, ko'p xalaqit qilyapti qaytarib o'taman yana e'tiborli bo'ling agar iltimos qilayotgan shaxs biror bir narsani qilib ber deb iltimos yoki buyruq qilayotgan shaxs biror bir narsani dedima o'shani o'zi uchun so'rasa tanlagohada ekan lekin buyruq berayotgan iltimos qilayotgan shaxs biror bir narsani iltimos yoki buyruq qilayotgan shu narsa o'zi uchun emas boshqalar uchun iltimos qilayotgan holatlarda endi chiragohadidan foydalanar ekanmiz o'sha paytda buyruq menga nisbatan bo'ladiyu endi men shu buyruqni yana boshqa kishimga ishlatayotganimda shu grammatikadan foydalanar ekanman shu yerda yana biri bor shu yerni o'zida savol javob qilib olamiz chunki bu grammatik eng muhim точкаlardan biri kim nimaga tushunmadi savollar bo'lsa bemalol birinchi gapni o'qidingiz-ku? Michael maykl mulcho syo maykl shiga deb turib nima Michael boshliq bo'lsa u o'zidan nimasiga aytdida to'g'rimi Hmm. o'zidan past past pas, pas, pas lavozimdagiga aytdi keyin siz aytdingizki ana shu past lavozimdagi odam o'zidan yana past lavozimdagi odamga so'rayapti dedingiz siz e'tibor boshqa tarafga qaratibsiz man endi holatdan kelib chiqib odatda oh, nima desam bo'ladi past lavozimdagi inson yuqoridagiga buyruq qila olmaydiku bu yerda lavozim muhim emas kim kimga buyruq berganligida va buyruqdagi narsa olish edi ho'p umuman boshliq ishchi munosabatlarni unutamiz shunchaki demak, ha. berayapti. hammasiga ketaveradi desangiz ana shunda to'g'ri bo'lsa kerak bo'lmasa h hmm, albatta man haligi osonroq voqeani tushuntirish uchun sizlarga tasavvur qilish uchun yordam berish uchun aytdim doimo ha, ham ha. unday bo'lmadi bo'lmasam rasmiy holatda tushuntiramiz Michael suvni kim uchun so'radi o'zi uchun, uchuna o'zi uchun so'ragan holatda Michael maykl m bo'ladi endi Michael suvni mana bu suvni kimga so'radi wilsonga so'ragan holatda muammo holatdaessyo deymiz hmm? boshqa savollar bo'lmaydigan bo'lsa keyingida shunga oid gaplar tuzib ko'ramiz qala. endi aksincha e, inkor ma'noda gaplarni yasayotganimizda biz davom etamiz bir daqiqa inkor bilan gapirayotganda chi mallago hadidan foydalanamiz ya'ni shunday qilma deb buyurish bo'ladi eni omoniga ayg ona bolasiga yugurma deb aytdi yugurma shu yugurish ish harakatini qilma deb buyruq beryapti song ustozimiz o'quv xonasida ingliz tilida suhbatlashma deb aytdilar suhbatlashish harakatini qilma deb buyruq bo'layapti. endi umumiy holatda rago hadis grammatikamizga oid savollar bo'lsa eshitaman yaxshi bo'lmasa gap tuzib ko'ramiz uzeb yo churagohadagi yo tallagohadagi oid gap tuzib ko'ramiz pap churago tarjima qilib ko'ramiz endi onam o'sha dadangga ovqat ber deb aytdilar aytdilar bo'layapti, yaxshi ona buyruqni buyruqda pap so'ralyapti Papni kimga nisbatan so'raldi Shunday emas otamiz uchun so'raganliklari uchun bu yerda biz chorago hadidan foydalandikata rahmat davom etamiz endi tanlogo hadaga oid gap tuzib ko'raylik Keyingilar. buyruq va iltimoslarni boshqa kishi tarafga qarab yo'naltiramiz hmm. baxtiyor aka ovozini eshitilyaptimi mikrofon yaqish imkoni bormi ha bor bor eshitilyapti yaxshi eshitilyapti hozir gap o'ylab turgandi misol uchun ish joyimizda juda ko'p buyruq gaplar yoki iltimoslarni olamiza bir kunda muhim emas bizni hayotimizga tushish tushmasligi asosiysi grammatika patishi xujanimi so ismni to'g'ri yozdim noto'g'ri yozdim bilmadim talaffuzi qara yo men ham shunaqa yozaman patti shi a oyuri bo'lmasam lavozim qo'shilsh bo'lmaydi nimi. patioi Mhm. tarjima qilib ko'ramiz hozir mana qo'shimcha o'tildi-ku, tallarogo qada shunda mana o'rtada turgan odam mana uchinchi odam yetkazayotganda deb buyurdi degan ma'noda kelyaptiku gap to'g'rimi bugunman aytganmiz deb aytmoq deb tarjima qilaveramiz deb buyurdi desangiz ham deb iltimos ham bo'ladi yo' uni tushundim zafarjon hozir men gapirmoqchi bo'lgan gapim hozir menga boshliq o'rinbosari keldida boshliq hujjatlarni so'rayapti sendan degan ma'noda bu gapni yetkazmoqchi to'g'ri shunaqa gap to'g'ri bu bugap o'rtadagi odamku o'rtadagi odamni gapi bo'ladi v menga aytyaptiki shu boshliq mm sendan hujjatlarni -hmm. so'rayapti hujjatlarni olib borib berishingni so'rayaptimi xullas shunaqa ma'noda gap yana bir o'sha insonni ismini deb birotta ismn yozib qo'yaylik maykl deb qo'yaylika Michael. Uh, my kl degan bir ishchi gapirayapti bu gapni hammasini sizga aksincha siz boshqa kishiga nisbatan aytsangiz ay ham aytshayotgan bo'lishingiz ham mumkin aliga yo'q. bor olib borib ber degan ma'noda to'g'ri to'g'ri shunaqa gap tuzmoqchi bo'lgandim hozir hmm. so'zlarini to'g'rilaolmasdank ikkala holatni ham kelib chiqarsa bo'ladi bu gapni siz haligi nima desam bo'ladi qo'shib ketishingiz kerak bu yerga maykl shiga agar sizga kimdir shu gapni buyurgan bo'lsa siz qilishingiz kerak bo'ladigan bo'lsa ha shunaqa mazmunda aytmoqchi men qilishim kerakb man o'sha hujjatni olib borib berishim kerak unda ega qo'shamiz a eg aao <tolay> hashsi hmm? <tolay> tallago tallago hashasayo bo'ladi hmm. mana bu shakldan foydalanamiz oh, muommo nugu e nugu Ga nugu Ege ega momori ca hay bo'ladi yoki talago has nimaligiga qarab bu yerda ham baribir bari tanlago hada bo'ladi chunki boshliq o'ziga nisbatan so'rayaptida to'g'ri to'g'ri o'shanga ta ishlag shuning hmm. uchun nisbatan murakkabroq dedim mana shunaqa holatlari bor ya'ni nima desam bo'ladi chuqurlashib ketaversak har xil holatlar kelib chiqadi ba'zan xonani almashtirib berish ma'nosi ham keladi xona almashtirib bersa hech kim hech narsaga ega bo'lmayapti deb o'ylash mumkina lekin xonaga ega bo'lyapti kimdir bu yerda doim narsa buyum emas kimdir foyda oladi bu yerda tushunyapsizmi foyda gapdan kimgadir foyda tegayotganda yo'naltiriladi xo'jaynimga hozir sovg'a e, sor ketyapti hujjat ketyapti zafarjon bitta gapda <laughs> shuni oshxonada ko'p eshitganman shu qo'shimchani haligi официaнка xizmat qiladida oshxonaga oshpazgami mani stol manaaqa narsa puni <tallargo> deydihho tallago hashatta deyishimiz mumkin a buni kim ofitsiant oshpazga aytayapti eng ko'p <tallargo> eshitgan grammatika mana shu oshxonada shu mana shu bu chirogohadani boshqacha shakli xolos ofitsiant aytyapti mana bu kishi ovqat ber deyaptilar craghaa nima ishlatilmayapti bu kishi ovqatni o'zi uchun so'rayapti endi mana bu kishi chingu ega chingu ega so'rasa nima bo'ladi pap chom chingu chom bo'ladi egachagoyangi ishga kelguvda u ovqat talab qilolmadi boshlig'idan shuning uchun o'rniga siz gapirib beryapsiz siz buyruq beryapsiz siz iltimos qilyapsiz lekin o'zingiz uchunmi yo'q yoningizdagi inson uchun shuning uchun bir xil holat bir xil положения bo'lgani bilan ana bu pap ovqat kimga nisbatan yo'nalayotganligiga qarab ikki xil grammatika ishlatiladi iltimos qiluvchi qisqacha takrorlab o'tadigan bo'lsak iltimos qilayotgan inson buyruq berayotgan inson shu narsani shu buyruqni o'ziga nisbatan yo'naltirsa tanlagohadi boshqa kishiga nisbatan yo'naltirilayotgan gaplarni biz churaada ishlatamiz doim buyruq deb eslab qolmani bu iltimos bo'lishi ham mumkin manda bitta savol bor edi bemalol mana manai uh, ikkinchida tuzilgan gap borku o'sha maykl shiga o'sha uh, pujangnimgasn olib kelib ber dedi deyilganda bu ishni o'sha pujangnim qilishi kerak bo'lgan isha bir daqiqa aytayotgan odam emas pujannim qilishi kerak bo'lgan ishmi yo <laughs> gapirib berayotgan odam qilishi kerak gulizipa yaxshi savol berdingiz adashib ketdimman men ham haqiqatan bu yerda maykl buyruq berayotganda o'zgartiramiz tallago. islatamiz bu yerda to'g'ri churago bo'ladi. Mana biroz e'tiborimni tortdi hozir adashib ketibman shu yerda biroz nima qilmasam bo'ladi chigal grammatika Michael buyruq beryapti bu yerda endi menga nisbatan nima deb buyruq beryapti hujjatni olib borib ber hujjatni o'ziga olib borib ber deyaptimi yo'q buniga shuning uchun katta chudan ishlatamiz gulzipa yaxshi savol bo'ldi men adashib ketibman endi muhammadjon gap tuzib ko'ramiz 저에게 친구랑 모이고 친구들랑 모이고 네. 문제, 문제는 이야기 문제를 이야기.

savol ma'nosida ketadigan bo'lsa agar muammo bo'ladigan bo'lsa heorahaqiqat lekin munjarni savol ma'nosida ham ishlatamiz u paytda pulda ishlatamiz puro nima siz nima deb o'ylaysiz munjaa nima deb yozadi sizni tushunishingiz bo'yicha nima deyishim kerak endi o'zbekchalab aytsam o'qituvchimiz o'qituvchi menga do'stlaring bilan yig'ilib yig'ilib muammoni Uh, yechaylik savolni deylik deb aytdi o'qituvchi savol berdi qandaydir misol uchun topshiriq berdi deylik hozir muammoni yechimi bo'lmaydimi gapda to'g'ri kelmaydimi umuman bo'ladi o'qituvchi kamdan kam muammo topshiradi o'quvchiga o'qituvchini muammo topshirishga haqqi yo'qda o'quvchilarga nisbatan shuning uchun savol degan ma'noda yetkazgin deylik de bo'lmasam de, q shunaqa muammolarni bartaraf et deb buyruq berishi mumkin o'qituvchi buyruq berolmadi unaqa buyruq berolmadi vazifa topshirishi mumkin savol berishi mumkin he yozsak ham bo'ladi yozmasak ham bo'ladi bu aniq sizga nisbatan buyruq bo'layotganligi deylik muhammadjon sizningchadeb <laughs> agar shuni tushunib bajargan bo'lsangiz to'g'ri topdingiz muammoni kim topshirayapti boshliq berayapti beryapti bu muammo bartaraf etilsa kimga foyda boshliqqa foyda bu yerda muammo suv emas ovqat emas yanada chuqurlashyaptiu gramatikicha kirib boryapmiz suv emas ovqat emas muammo bo'lyapti endi bu yerda nimaga e'tibor qaratamiz muammo bartaraf bo'lsa kimga foyda o'sha kompaniyani o'sha firmani boshlig'iga foyda shuning uchun tanlagohada bo'ladi hozir rosa ko'p nim o'zi har bitta gapda tanlagu talagu heyo ketaveradi shunaqa har bitta gapda misol uchun sajaii choy ega ni hop ni igmoigu mana bu yerga qo'shamiz yoj aytyapti boshlig'imiz menga do'stlaringbdan yig'ilib oilaviy muammolaringni bartaraf etib kel deydigan bo'lsa ekorecrago ishlatamiz u yerda oilaviy muammolarimiz hal bo'ladigan bo'lsa menga foydada u paytda foa e'tibor qaratish kerak kimga yo'naltirganligini bilib turib shu oxiridagishu aagho'gar qaytarib aytaman buyruqni berayotgan shaxs yoki iltimosni qilayotgan shaxs shu iltimos buyruqni orqasidan unga foyda keladigan bo'lsa foyda unga yo'nalayotgan bo'lsa tanlagohada bo'ladi aksincha buyruqni berayotgan shaxs iltimos qilayotgan shaxs iltimos va buyruq gaplarini boshqa kishiga nisbatan yo'naltiradigan bo'lsa ya'ni foydani boshqa kishi oladigan bo'lsa foydali nima deyapman ovqat suv muammoni bartaraf etilishi hujjat kabilarni aytyapmana shu narsalar kimga qarab harakatlanadigan bo'lsa shunga qarab o'zgaradi begonaga nisbatan boshqa kishim uchun iltimos qilayotgan bo'lsa churagohada bo'ladi to'g'ri boshliq buyruq beryapti to'g'ri menga muammo ham meniki lekin buyruq berayotgan shaxsni muammosi emasda bu oilaviy muammolaringni hal qilib kel deyapti hal qilib ber deyapti xuddi shu ma'no ketyapti keyin nima desam bo'ladi man ham bu grammatikani juda kech tushunib yetganman oddiy misol bir bitta dars to'liq o'qituvchimiz shu grammatikani menga tushuntirgan til kurs davrimni eslasam shunaqa narsa borda hozir savol bersam gap ko'payadi manga ko'p o'qituvchi gap tashlaydi deydi shuning uchun hamma tushunmasa ham jim o'tiraveradi til kursida keyin testlarda keyinchalik katta bo'shliq uza keltirib tushunmaslik yuzaga keladi o'qituvchisunda tushuntirardi tushundingmi desa tushunmasam yo'q derdi yana boshqatdan boshlardim bitta dars shu gramatika menga tushuntirgan lekin esimda eslami o'sha paytda uchinchi darajada o'qiyotganimda sheriklarimdan bittasi o'zbekistonga ketdi bitira olmasa uchinchi darajani ikkitasi nelegalga chiqib ketdi faqat men o'qib qoldim o'shalarni ichida nimaga o'sha payti tushunmaganimga savol berganim uchun deb o'ylayman to'g'ri undan tashqari obyektiv va subyektiv sabablari ko'p o'shani misolida keltiryapman sizlarga shuning so'rab tushunmasdan ya'ni keyingi safar u bu jabqasda keladigan bo'lsa ham yozib olinglar darhol telefonga yozib olsani darsda so'rama yoki darhol telegram gruppamga yozib tashlasani yanada yaxshiroq tushuntirib beraman bu gрамматиkani o'ziga bitta darsni o'zi kam asli qisqacha eng sodda variant bilan tushuntirishga harakat qildim sizlarga buyruq va iltimos qilayotgan shaxs buyruq va iltimoslar o'ziga nisbatan yo'nalsa foydani o'zi oladigan bo'lsa tanlagoada foydani boshqa kishi oladigan bo'lsa churagohada ishlatamiz misol uchun sajang sajannim chongsori tekit ha tozaloqni top toza qilib a deyman chunki qilsam boshliqqa foydada yaxshiroq qilsam xuddi shu ma'noda ketadi yana savollar bormi